Assalomu alaykum azizlar. Bosh miya surunkali qon aylanish, ya'ni disirkulyatorniy ensefalopatiyani ikkinchi turi bu gipertonik ensefalopatiya, ya'ni surunkali gipertonik ensefalopatiya to'g'risida siz bilan suhbat olib boramiz. Bu xalqaro kasalliklar sinflanishi bo'yicha, ya'ni MKB-10 deymiz. Bu gipertenziv ensefalopatiya deb nomlanadi. Bu turli xil gipertoniya, ya'ni essensial gipertoniya yoki ikkilamchi arterial gipertoniyasi, ya'ni gipertenziyasi tufayli kelib chiqadigan bosh miya tomir yetishmovchiligining bir shakli hisoblanadi. Buning o'ziga xos klinik, patofiziologik, morfologik xususiyatlari mavjud. Surunkali gipertonik ensefalopatiya yosh yoki yoshi o'rtalarda, masalan 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan davrda ko'proq namoyon bo'ladi. Bu bosh miya parenximasining diffuz shikastlanishiga olib kelishi mumkin. Qon bosimining sezilarli darajada o'zgarishi va takroriy gipertonik kriz bilan holatning yomonlashishi tezda namoyon bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.